eritmalar yetmish beshinchi test o'zbekcha to'plamda yetmish uchinchi ruscha to'plamda nitrat kislota eritmasiga mol miqdorda mis metalli qo'shilishidan olingan o'n uchu qirq to'rt litr gazlar aralashmasi ikki litr nol ikki malyarli bariy gidroksid eritmasidan o'tkazilganda bari gidroksidning konsentratsiyasi ikki marta kamaygan bo'lsa reaksiyada ishtirok etgan nitrat kislotaning massasini hisoblang reaksiyalarni yozib olamiz birinchi nitrat kislota mis metali bilan ta'sirlashadi konsentrlangan nitrat kislota bilan ta'sirlashsa agar mis nitrat va no ikki suv hosil bo'ladi no ikki plyus suv hosil bo'ladi endi bizga aytilyapti masalada mol miqdorda mis qo'shilgan ya'ni mis ortiqcha miqdorda bo'lgandan keyin nitrat kislota reaksiyaga kirishishi oqibatida konsentratsiyasi kamayaveradi va konsentratsiyasi kamaygandan keyin u suyultirilgan konsentratsiyagacha pasayadi ya'ni past konsentratsiyaga o'tadi va bunda demak uni mis nitrat reaksiyadan no chiqadi demak suyultirilgan nitrat kislotadan no chiqadi konsentrlangan nitrat kislotadan no ikki chiqishi kerak agar mis kam miqdorda bo'lsa lekin mis ko'p miqdorda bo'lgandan keyin nitrat kislotani konsentratsiyasi ham kamayib ketaveradi va oqibatda gazlar aralashmasi chiqadi ya'ni no va no ikki gazlar aralashmasi chiqadi demak reaksiyalarni tenglashtiramiz no ikkini yoniga ikki qo'yaman nitrat kislotani yoniga to'rt suvni yoniga ikki qo'yaman demak bu yerda misni yoniga uch qo'yaman mis nitratni yoniga uch qo'yaman noni yoniga ikki qo'yaman va sakkiz qo'yaman nitrat kislotani yoniga to'rt qo'yaman suvni yoniga reaksiya teng bo'ladi demak bizga berilgan o'n uchu qirq to'rt litr gazlar aralashmasi gazlar aralashmasi n va n no ikki agar o'n uch butun qirq to'rt litrni bo'lsam yigirma ikki to'rt litrga yigirma ikki to'rt litrga nol olti mol chiqadi nol olti mol demak gazlar aralashmasi nol olti mol bo'lgan n va no ikki endi mis bariy gidroksid ikki mol taqsim litr konsentratsiyasi ikki malyarli yo'q ikki litr eritmasini hajmi konsentratsiyasi nol ikki malyarli mol taqsim litr bu yerda demak nol to'rt mol bariy gidroksid bo'ladi konsentratsiyasi ikki marta kamayishi uchun bu nol bir bo'lib qolishi kerak ya'ni ikkiga bo'lsam nol ikki moli reaksiyaga kirishib ketishi kerak nol to'rtdan nol ikkini ayirsam qolgan nol ikki moli ortib qolishi kerak va bulisam, kolade, e demak, moly, 2 litrga bo'lsam 0,1 konsentratsiya bo'lib qoladi konsentratsiyasi 2 martaga kamayadi demak reaksiyaga kirishgan bariy gidroksidning moli 0,2 bo'ladi bariy gidroksidga no 2 ni yutur. demak qaysi gaz bariy gidroksidga yutiladi o'zi NO va no 2 aralashmasi bor NO biz oksidlar mavzusidan bilamizki indifferent oksid yoki befarq oksid ya'ni asos bilan ham reaksiyaga kirishmaydi kislota bilan ham reaksiyaga kirishmaydi bari gidroksid bu asos ya'ni ishqor yoki bo'lmasam uh, bariy gidroksid bilan no reaksiyaga kirishmaydi tuz hosil qilmaydi no ikki reaksiyaga kirishadi no ikki reaksiyaga kirishadi bariy nitrat va bariy nitrit aralashmasini hosil qiladi bariy nitrat bariy nitrit aralashmasini hosil qiladi va suv hosil bo'ladi reaksiya natijasida demak bu yerda to'rtta n 2 ikki ikkita bariyga reaksiyaga kirishadi va ikki mol suv hosil bo'ladi demak 0,2 mol bari 2 mol to'rt mol no 2 bilan reaksiyaga kirishsa 0,4 mol no 2 reaksiyaga kirishadi ya'ni 0,4 mol NO2 yutilgan bari gidroksid uchun bu yutilgan no 2 hammasi chunki bari gidroks ortiqcha ortib qolyapti agar no ikki ortiqcha deb aytadigan bo'lsak bari gidroks qolmasligi kerak edi no 2 bari gidroksid bor joyda ortiqcha bo'lolmaydi ya'ni reaksiyaga kirishib ketadi o'sha uchun nol to'rt mol no ikkini hammasi va qolgan 0.6 moldan no ikkini hammasi 0.4 to'rt bo'ladigan bo'lsa nol ikkisi bu bo'lishi kerak no demak 0.2 mol NO bo'lgan 0.4 mol no 2 bo'lgan 2 mol e, no 2 4 mol nitrat kislota bilan reaksiyaga kirishadi e, yani, 0,4 to'rt bo'lsa demak 0,8 mol nitrat kislota bilan reaksiyaga kirishadi ya'ni hosil bo'ladi reaksiya natijasida demak 0,2 dan qancha nitrat kislota hosil bo'ladi A, 2 dan 8. demak 0,2 dan 0,8 nitrat kislota reaksiya kirishadi ikkalasi ham nol sakkiz bo'ldi demak umumiy nitrat kislotalar umumi. bu yerda biru olti bo'lishi kerak nitrat kislota biru olti mol reaksiyaga kirishgan umumiy oltmish uchga ko'paytiradigan bo'lsam demak yuz butun sakkiz kelib chiqadi yuz butun sakkiz gramm nitrat kislota bu d variant javob